17-18 chiqaravering, so'ng. 30da chiqar. Keyin bundan xudo xohlasa, hozir bolalar bilan bir challenge ishlajakmiz, kuzatib boringlar. Keyin shu подписка, layk bir qo'llab quvvatlab turasizlar. Kim birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda topishini ko'rasizlar, kuzatib boringlar. Ha, shunda ina metrda 30 santimetrni chiqarib ber, qani. Metr yaxshi, положено, mumkin bo'ldimi? Ina 26 bo'lib qoldi. 30ni chiqaryapsan. Bo'ldi, ha? Sal adashdim. O'q bilan bir sanaqa. 30 sant chiqarib ber, qani. 30. Ha. Endi точно 30 sant urdi. 29. Точно urdi. Молодец. Endi challenge endi. Shunda bizlara 35 chiqarib bering. Shumi? 32. 32 urdi. Endi shunda yana 30 santimetr chiqarib ber, qani. Yarim sant положено, yaxshi. 30 santimetr, 30. Bo'ldi yana. Bo'ldimi? 23 sant adashdik. 30 santdan chiqarib bering, qani. Torting. To'xtagan yeringizda to'xtataman. Yarim sant положено. 26 mı? 26, Atabek adashdi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldimi? 31. Lekin Umar, Ha. qani bir bizlarga endi bir mahoratingizni ko'rsating. Necha yilgi ustasiz yana 30 santimetrni chiqarib bering. Yarim santi плюс минус положено. 30. Uraymi? Qani? Ina. Yaxshi. Точный. Молодец, usta. Malakali ustalar. Yuz Necha yil bo'lgan ustamiz. Законный. Bor ekan.